Oliy o'quv yurtlariga o'qishga kirish uchun ko'pchilik talabalar yillab tayyorlanadi. Afsuski, ayrimlar qing'ir yo'lni tanlab, oson yo'l bilan o'qishga kirishpaydi. Eng achinarlisi, oliy ta'lim o'quv yurtlarida ta'lim berayotgan o'qituvchilar ma'lum bir mablag' evaziga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilishmoqda. Ammo puliga ishongan abituriyentlarning qilmishi ertami kechmi baribir fosh bo'ladi. Andijon va Buxoro viloyatlarida mana shunday korrupsion holatlar aniqlandi. Olot tumani Shayxlar mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan fuqaro, tengdoshlari Romitan tumani va Buxoro shahrida yashovchi fuqarolarni firibgarlik yo'li bilan aldayotganida ilm egallash va bilim olish haqidagi o'ylar begona edi. Uning maqsadi pora olish orqali mo'may daromad topishga qaratildi. Birovni Buxoro davlat universitetiga 3500 AQSh dollari, ikkinchisini 3000 AQSh dollari evaziga Buxoro muhandislik texnologiya institutiga o'qishga kiritib qo'yishga va'da berdi. Departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi va Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir chog'ida qonunbuzar 6500 AQSh dollarini olgan vaqtida jinoyat ustida qo'lga olindi. 1982-yilda Jondor tumanida tug'ilgan fuqaro ham hojat barorlikda o'zini korchalon sanab tumanning Seppata qishlog'ida yashovchi fuqaroning ishonchiga kirib pora berishga dalolat qildi. Uni tanishlari orqali Buxoro neft va gaz kollejiga o'qishga kiritib qo'yishga va'da berdi. Kelishilgan va'daga muvofiq 500 AQSh dollarini mazkur kollej binosi oldida olayotgan paytda departamentning Jondor va Qorako'l tuman bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir vaqtida ashyoviy dalil bilan ushlandi. Andijon viloyatining Oltinko'l tumanida istiqomat qiluvchi bitiruvchining maqsadi amalga oshishi uchun tumandagi 45-chi sonli davlat ixtisoslashtirilgan maktab-internatida faoliyat ko'rsatayotgan o'qituvchilardan biri baholi qudrat yordam bergisi keldi va ushbu beminnat yordamning miqdori 4300 AQSh dollariga baholandi. Oltinko'l tumanida joylashgan 45-sonli davlat ixtisoslashgan maktab internati o'qituvchisi G ismli fuqaro ariza muallifini Andijon davlat universitetining mansabdor shaxslari orqali o'qishga kiritib qo'yish evaziga 4300 AQSh dollarlari talab qilingan pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro G'ga nisbatan departamentning Andijon shahar bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.